Xo'sh, нормальный. Do'konga qaraylikchi. O, kameradan qarayapman. Нормальный. O, shogird chiqib ketdi shekilli. Mayli, ketdi. Eshik yopiq qolgandir. Bor, do'konga qaray ketdim. Kiyimlarimni kiyib olaman. Yigitlar, yaxshimisan? Yaxshi, o'zi yaxshi bo'lsin. Senga Telefon bitta emas, gapim bor. Bad boy tayyor. Haroni. Qanday qo'shiq? Zo'r. Nima? Sen hozir man in dedi. Man in Haroni. Na na na. Haroni. Qanday qo'shiq? Zo'r. Qanday? Narx. Ey, yaramas житель, jim tur. Beytbol tayoqchani o'tgan videoda ko'rib olgan bo'lsanglar, obunachilar, hammaga salom. Beytbol tayog'im bilan qanday житель larni yo'q qilgandim. Ikkita житель ni o'ldirib tashlagandim adashmasam. Bu shogird ham tez ekanmi? Obunachilar, hammaga salom. Короче, obunachilar, Xotinim bugun endi mazza qilib yashaymiz shu bunker ichida. Bugun man ertalabdan склад qilgandim. O'shani hozir sizlarga ko'rsataman. Bu instrument menga kerak. Qayerda edi? Ha, mana shu taraflarda edi adashmasam. Anida, ha, mana shu yerda yaqinlashdik, obunachilar. Hozir sizlarga ko'rsataman. Mana shu yerda buzib kirishga to'g'ri keladi. Qani, tishini ursin. Nimaga kirib bo'lmayapti? Kanalizatsiya bor. La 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 Haroni. Tishini ursin. Bu yerda kim yashayapti? Ammo склад endi qurdim-ku. Tushunmadim. To'xtanglar, obunachilar. Oldin mana bu yerda yo'q bo'lamizda. Tishini ursin. Yo'q, bilib qolmasin, tashqilib. Ey, mana buni yo'qqida, yo'qmayapti. Sakradi. Obunachilar, sakraymiz-da, to'xtanglar. Bu nima? Bu qayerdan keldi endi? Bu yerda kimdir yashayaptimi deyman. Lucky ta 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 linu la lu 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 la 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 Lucky ta Alo. ta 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 ta. Alo. Yaxshimisan? Ha, Men jamoa. Erman. Asmarmisiz? Assalomu alaykum, Mari, yaxshimisiz? Tez olimga ketibdi, ish bor. Qanaqa ish? Tezga. Kirga qani? Tezga deylabdi, gap qaytarma. Kelolma. Adminga aytaman, hal qilib qo'yaman hozir. Sani ham qishloqdan haydash kerak. Eng muhim ish tushuvchi o'zi o'zimsan. Nima haydaysan? Tezga, ya. Uf, Yiğitimga aytsam, sanga aytolmayman. Tezroq borib bid obbo, bu qolib ketdi-ku. Ey, ko'cha rafinam do'konga qo'yib qo'yma. Ketdim men, tezroq Marjona borib ertalabdan pochtaga. Ey, menga qarab. Ha, Sani men dabdalayda chiqaraman. Ey, yo'qolganda sen yo'qlayapsan. O'tgan safar Marda ishini sug'urib olgandim. Assalomu alaykum, janob daruvchi. O'tgan videoda siz va ishingizni buzib qo'ygandim, ha. To'qiysanmi? Ha, uzr, uzr, ha. Soliqni qachon berasan? Do'koning Uzr, uzr. Ey, bu yoqqa. Ha, do'kon solig'i. Bu yoqqa kel, gapim bor. Da, nima? San nega qurol sotyapsan? Chinorsin, budilnikingizni o'chiring. Hech nima qilmaydi. Sendan so'rayapman. Nima? Sendan so'rayapman. Nimani? Nega soliq to'lamayapsan? A, to'layapman-ki 5 yildan beri. Aytganimni ham qilmayapsan. San bola вообще aytganni qilmaydigan bola ekansan. O'shaning Budilnikingizni o'chiring, yoqmayapti. Ha, o'zi o'chadi hozir. Chinorsin, o'chiringda, yo'qmayapti. O'zi Va o'chdi nihoyat mana. o'chsa. San bola, to'xtat, gapim bor, ey, Nima? ketma. San bola, to'ying qachon? Uyga qoling, man vaqtim bo'ldi. Ha, yangiliklar yo'qmi? Turing qoldi. Kecha ishdan bitta qizcha bilan gaplashding. Nima? Nima deyapti bu obunachilar? What the hell? O'zing bir красавчик bo'lsang. E, qizingga ham yer yoqmayapsiz. Ertalabdan siz ham boshlamang. E. Ni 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 haroni. Qo'shiqni eshitib trendga chiqib ketdi. Qo'shiq aytavermanglar sanlar ham. Ertalabdan boshlaydi bu haromlar. Yoqmayapti o'zi. Ana shogird haromlar shuncha payt qayerga ketdi? Ha? Keling, keling, assalomu alaykum, sizga nima kerak? Bugungi videomizga sizlar bilan Qaysi YouTube'ga qadamda qaysi nimadir qo'yapti buncha tangdan. Давай, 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 давай. Ketdimi unga borib kiyik olib kelay, bad yurdi mana shu kiyikka topor bolam usmonan. Na Minecraft o'ynagili ham qolmay qoldi o'ynashi it talabdan Lucky ta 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 ta. Alo. Alo. Qani yaxshimisan? Men Jamolman. Ha, yaxshi Jamol. Yaxshimisan? Ha, Jamol senga bir gap aytmoqchi edim. O'ynaymizmi? Ha, shu video Давай do'koningni tagiga paydo bo'lib qolaman, kel o'ynaymiz. Nima? Nima? Ha, ishtimi? Tut. Nima dedi obunachilar? G'alati it talabdan Jamol. Ketdimi? Lucky ta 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 ta. Alo. Assalomu alaykum, yaxshimisan Nabiram? Tute yo'qmayapti. Qaysingmi? Hazil qilasan manga. Nabiram. It tarafdan bugun men asabim buzmoqchiman bu jitillar. G'alati ekan. Bugun asab buzish kuni. Shuni bilasanmi? Bilmayapman. Nima? Kim yashayapti ekan? Ha, bir Jamoldan so'raychi. Xo'sh, telefon qilaylik. Alo. Alo, Jamol, ana tez va Uy, tagida sen yashayapsanmi? Nima deding? Nima? Uyni tagida man yashayapman. Tu nima? O'zimiz Ay yaramas. Bu yerda yashayapti ekan. O'zi uyi bo'lib turib, men uyimda hujjat Lucky ta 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 la la la. Jamol nomida bu skladda yash. Lucky ta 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 ta. Sani. Lucky ta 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 la tu tu tu. Alo. Alo. Xullas, sani endi uying do'koningni tagida xotinimni uyi. Nima? Hozir san Xotinimni nomi qilib berdim uyda. O'zim kelolma, basharang buzaman. Qanisan? Ge birga bir aqlingga. Uyingga bo'lmasang patog'aling chiqaraman. Tut. Och eshikni. Och. Betbol tayoqcha bilan urib kelibchi. O buncha darvoza qattiq. Bu kim bo'lyapti? Obbo, nihoyat kirdim. Qulflab oldim. Qanisan yaramas, berkini oldi shekilli. Adashmasam yetti. Tez uchastkaga bor, tez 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 tez. O'z uchastkaga chiqaraman. Tez men do'konga borishim kerak. Tezlash. O qo'shdimi? To'xta. To'xta. To'xta, gaplashib olamiz, to'xta. Tulding oxiri. Birga bir aqlingga yetam. To'xtamasan, video kadrlar o'rayda milsa beraman. Xohlaganingni qil. Nima bo'lyapti? O beyzbol tayoq bilan uraman. Qamalasan, jim. Din naxuy san, tushundingmi? Nima bo'lasan? Paq bo'lasan. Jim, politsiya chaqiraman tut. Alo, 102 mi bu? Tez kelinglar bu yoqqa. Bitta yetil bir borki qamash kerak. Javob ishtoningga. Tut. Nima? Qo'li. Bugun asab buzish kuni ekan. San kiyika bilan o'tiraman bu dushmansan. Dushman bo'lib chiqar ekan obunachi. Deymi? Men polizekimga qarab chiqay. Mayli. Sen hozir birovlarga g'iltini qilyapsan. Shuni bilg'obsanmi? Bugun oling chiqadi. Polizekim yana qarar ekanman. Og'ling chiqmaydi, og'ling. Asabim buzmaginda yo'masa urib qo'yaman. Laki la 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 qal qandaysan? Yo'qali. Bidvor tayoqcha bilan chiqdim. Aytam qarab bu yerdan tayoqcha bilan. O rahmat jitil. Arzimaydi deylik. Mana chichiyap. Ichmading ho'kiz. Yo, erindim. Erindim. Xullas, mana mar sizga. Yo'qol, kerak emas. Qishloqdan haydalasan. Ketmayman, nima edi? Qishloq sotib olaman kerak bo'lsa. Sotib olsang ham baribir mani nomingni o'tkazib bermayman. Din naxu 50 tez murda ola ketdim men. Teshib chiqsin. Oyligimni olaman degan ishlar har kun ish buyuraverasiz. Yo'qali. Aqlingga qaramaydi. Qashoning. Faqat bu mar asabimni buzadi. Do'konga qaraylik, ana shogirdga telefon qilaychi. Bu darmaydi, qayerqa ketdi? Alo, xo'jayin. O sen dabba qayerqa ketding? Kech bo'lyapti. Ishlamayman do'koniga. Tut. Ey, yo'qali. Yo'qmayapti bular. Klient ham urgan. Alo. Alo, xo'jayin kechiming hazillashadi. Tezga do'konga. Bo'qayapsan. Tut. Boshi. Boshiring mas hayotda bor. Laki ta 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 ta. Tut. Ey, yo'qali. Laki ta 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 ta. Alo. Ha. Skobi pomishmi? Nima nima? Mumayni eri. Tushundingmi? Mumayni eri. Aroq sotasizlarmi? Tut. Man ar do'konga. Alo. Ey, seni do'koningni reklama qilib bermoqchi edim. Jinni. Ay yo'qali. Bu nima obunachi telefondagi zaybalar 4-qismmi nima shunda? Alo, xo'jayin, yaxshimisiz? Ha, yana nima? Yana hazilmi? Ha, hazillashdim, to'g'risi. Ey Sizni yo'qali. baribir Kech bo'ldi. Ey yo'qali. Uyimga borishim kerak. Yugur boradi mana san bizyapti cho'ta. As uyimga hozir bitta jetil o'tdi ham, man kirgan basharasi qon bo'lgunicha o'ldiraman. Shunda asablarim chiqyapti mana shu jetillardan, bu qishloqdan ketsam bo'lar. Hozir man baqirishni boshlab ketsang yaxshi bo'ladi. O, Svigamer ketsang yaxshi bo'lay. Oy, talabdan turib ketdi belam. Qirs, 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 qirs. Jinim obunachi, sal-pal belim bor. E'tibor qaratmaysizlar. Ankalabda cho'tta katta bo'lma. Ey, o'chir! Ertalabdan boshlasam. Obunachilar kuldirdim. To'ylar 5000ga o. Ha. Obunachilar nimagadir kulib olyapti. Jinim bu qiladi. Ey yo'qolay, ketdim men mardiboy yonay boraylik nasihat olib. Pulni do'konga qo'yib. Do'konchi, do'konchi. Do'konchi. Yo'qolsin. Hamma narsa asosan o'zyapti. Chota. Mir. Obunachilar, chota bugun telefonda bugun jitillar zaybali bo'ldi adashmasam. Keyingi videogacha xayr. Lakit, lakit. Ay, alo, video tugatayotgandim. Xo'jayin, assalomu Ey alaykum. yo'qolay tut, hammaga.